بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته روحي تربية موضوع سدى آداب أخلاق موضوع سدى صحبتلر وخزب Oxirgi suhbatlarimizni ikkitasida musulmonlarning musulmonlardagi haqqi to'g'risida gaplashdik. Kechagi suhbatimizni ichida olimlarni ummatdagi haqlari to'g'risida gaplashdik. Ana shu haqlardan biri olim inson boshqa birodarlari huzurida ilmiy ma'rifiy suhbat qilganda qolganlarni jim o'tirib eshitishi olimning haqqidir. Rasul akram alayhissalotu vassalom so'z so'zlab suhbat qilganlarida sahobalar shu tarzda o'tirardilarki deyiladi rivoyatda ka anna ala ru'usihim at-tayr. Xuddi ularni boshida qush uchib yurgandek bo'ladi. Sukunat, jimlik, bo'ysunish, har bir gapni shavq zavq bilan qabul qilib olish va unga amal qilish. Mana shu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak. Mo'min musulmonlarni bir-birlaridagi haqlari to'g'risidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Ana shu haqlardan bittasi har bir mo'min musulmon boshqa barcha musulmonlarning aybini bekitish majburiyatidadir. Nomiki mo'min musulmon bor, bir-birini aybini bekitishi kerak, zarur, lozim, lobud. Ana bu haq, musulmonlarning haqqi. Ayib qilib qo'ygan musulmonning haqqi, ayib qilmay ko'rganlar uni aybini bekitsin. Ko'chada gap qilib ko'tarib yurmasin. Orqasidan g'ibat qilmasin. Aybini bekitsin. Aytmasin, birov aytyasa ham to'xtadigin, gapirma buni desin. Rasul akram alayhissalotu vassalom bu borada marhamat qilib aytadilarki, "Man ra'a auratan va sataraha kana kaman ahya mau'udatan." Bir odam bir avratni ko'rdi. Avrat degani ayib, uyat narsa. Ko'rdi-yu, hech kimga aytmasdan bekitdi. Xuddi ko'rmaganday bo'lib ketaverdi. Ana shu odam tiriklayin ko'milgan qizni tiriltirgan odamdek ulug' ish qilgan bo'ladi deydilar. Arablarda, Qur'onda, islomiy adabiyotda mavuda va dulbanat degan istiloh bor. Bu istiloh qizlarni tirik ko'mish degani. Jahiliyatni shunday odati bor edi. Qiz bola zotini yomon ko'rishar edi. Bir uyda qiz tug'ilsa, ota motam tutar edi. Odamlardan bekinib yurar edi. G'azabi to'lib toshar edi. Aniq oxiri borib qizni oborib tiriklayin ko'mishni o'ziga ep ko'rar edi. Ana bu tiriklayin bir qizni ko'mish juda katta gunoh. Ana bir aybni ko'rgan mo'min musulmon o'zining musulmon birodarini aybini bekitsa, ana shu tiriklayin ko'milayotgan qizni o'limdan olib qolgan odamga qancha martaba yetadi olmasa, shuncha martabaga sazovor bo'lar ekan. Endi o'tgan suhbatlarda men sizlarga tushuntirdim, usuli fiqhda mafhumul muxolafa degan qoida bor. Ashu muxolif mafhum qoidasiga buni solsak, agar aybni bekitgan tiriklay ko'milgan qizni tiriltirish maqomiga erishsa, aybni fosh qilgan, birovni o'ldirgan, haligi qizni o'ldirib ko'mganday gunohkor bo'ladi.
Mana bu haqiqatni demak biz yaxshi bilishimiz, mo'min musulmon birodarlarimiz, afa singillarimiz kim bo'lishidan qat'iy nazar. Bilibmi, bilmaymi, tushunibmi, tushunmaymi, ayb ish qilib qo'ysa berkitishimiz kerak. Tarqatayotganlarni og'ziga urib to'xtatishimiz kerak. Ana shunda mo'min musulmon jamoaning ichida uyat, ayb so'zlar tarqalishi to'xtaydi. Gapiraversa beti qotar gapi yo'qoladi-da, hamma hayosi bilan turadi. Bo'lgan bo'lmagan uyat gaplarni, ayb gaplarni ustma-ust gapiraversa hech kim bir-biridan uyalmaydigan bo'lib qoladi. Shuning uchun haligi bekitish ayibni qilib qo'yib o'zi uyalib bekinib yurgan, sir tutib yurgan odamni bekitiladi. Ammo gunohni ochiq oydin faxr bilan qilsa, uni gapirsa hech nimasi yo'q. Uni mujohir deyiladi. Gunohligini biladi, gunohni qilishdan uyalmaydi, ochiq-ochiq qiladi-da o'zi yana qilgan gunohini maqtanib ham yuradi. Unaqa odamlarni gapirgan odam mana bu doiraga kirmaydi, chunki egasi o'zi chatoq. U o'zi tarqatyapti. Lekin ayb ishni qilib qo'yib bekitgan, uyalgan, xijolat bo'lgan odamni bekitish kerak. Ana o'shanda haligi aytganimiz jamiyatda hayo hukm suradi. Odamlarda uyat, nomus degan tushuncha boqiy qoladi. Harga bekitilaversa, bekitilaversa borib-borib haligi yomon ishlar o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Ulamolar aytadiki, ayibni bekitish moddiy va ma'naviy tarzda bo'ladi. Moddiysi, misol uchun, haqiqatdan bir puli yo'qligidan bir tuziroq ustuvoshi yo'q. Ko'rgan odam ayib qiladigan darajaga tushib qopti. Ana buni boy badavlat odamlar kiyimini to'g'rilab qo'ysin. Yana turar joyida shunaqa ko'rgan odam ayib qiladigan darajada nochor holat bor ekan, uni to'g'rilab qo'ysin. Yordam bersin. Ma'naviysi bo'lsa haligi gunoh ish sodir etish, uyat ish sodir etish, shunaqalar bo'lsa, bularni hammasini bekitiladi, birovga bildirilmaydi. Hammani kim bo'lsa-yiki, ana shu muomalani qilinadi. Shu oqibat ila inshaalloh jamiyatda o'zaro ehtirom, uyat, or, nomus, ehtishom degan maqomatlar, ulug' qadriyatlar hukm surib turadi. U jamiyatning vijdoni bo'ladi, uyati bo'ladi, ori, nomusi bo'ladi va bu har bir jamiyat uchun sharaf. Endi mana shunaqa ayibni bekitish, tarqatmaslik shiori jamiyatda, islomda, shariatda bor ekan. Inson mo'min musulmonlarni haqlaridan, inson huquqlaridan biri qilib, mo'min musulmon jamiyatini a'zolariga o'zlari haqida shubhali gap tarqatadigan, ular to'g'risida yomon gumonga olib boradigan gap, so'z va ishlarni qilmaslik ham jamiyatning haqqi hisoblanadi. Mani aybimni bekitishni jamiyatdan istayman ekanmi? O'zim o'sha aybga olib boradigan ishni qilmayman. Oshunaqa shubhalik gaplarni gapirmayman. Bu odam taqvosiz ekan, bu odam uyatsiz ekan, bu odam u ekan, bu ekan deydigan gaplarni gapirmayman. Bu ana ularning ichida yuribdi, mana u yerga kirib ketayotganini ko'rdik, nima gap o'zi deydigan gaplarni qilmayman ekanman. Ana bu ham mo'min musulmonlarning haqqi. Haqiqiy ichlaridan ba'zi bir odamlar shubhali gaplarni, gumonga boradigan ishlarni qilib jamiyatning ichida shubha, gumonni tarqalishiga sabab bo'lmasin ekan. Ana bu narsani ham nihoyatda yaxshi o'zlashtirib olishimiz, ana shunday ishlarni qilmasligimiz kerak ekan. Mabodo ba'zi bir holatlarda shunga o'xshagan ishlar sodir etilib qolsa, boshqa taraf bundan shubha qilish ehtimoli bo'lsa, ishni oshkor qilib aytib, shubhani ko'tarib qo'yish kerak ekan. Sofiya onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, Rasuli akram alayhissalotu vassalom
e'tikof o'tirganlarida bir kuni kechqurun huzurlariga ko'rganini bordim. Gaplashib bo'lib, men chiqib jo'naganimda u kishi meni kuzatib masjidni eshigigacha keldilar. Masjidni eshigi oldida gaplashib turganimizda ikki kishi keldida bizga qarab Rasul Akramni tanib qolib, tezlab yurib ketishni boshlashdi. Xijolatchilikdan chiqish uchun tezlab yurishni boshlashdi. Rasululloh to'xtaylar. To'xtaylar. Bu meni ayolim Safiya dedilar. Haligi ikki kishi ya Rasululloh sizni haqingizda ham gumon bo'ladimi? Deyishdi yo'q. Shayton inson bolasini qon yuradigan joyida yuradi. U ko'ninglarga hannasani solishi mumkin. Shuning uchun men bildirib qo'ydim dedi. Tushunarlimi? Haligi odamlar indamay ketsa, baribir ko'ngli g'ung'irab ketadi, qonni g'umbullab ketadi. Kim edi ekan Ali xotin deb. Uni aytib qo'ydi. Mani ayolim Safiya bu dedilar. Alardan tamom gumon ko'tarildi, o'ylamaydi ham. Ko'rdik haqiqat ekan deydi, tamom. Boshqa birov xabari yo'q odam gapirsa ham, aniqlar aytadi, yo'q, bizga rasmda o'zlari aytganlar. Bu Safiya onamiz edilar bu ayol. Deyiladi. Ana shuning uchun mu'min musulmonlar gap so'zida, xatti-harakatida, olib borayotgan ishlarida shubhaga sabab bo'ladigan joylarga bormasligi kerak. Amallarni qilmasligi kerak. Gaplarni gapirmasliklari kerak. Bu nihoyatda haligi jamiyatdagi sokinlikni, pokizalikni mish-mish dedi-dedi, haligidaqa uyat gaplar, shubhali gaplar, birovni to'g'risida yomon gumon qiladigan narsalarni tarqalishini to'xtatadi bu narsa. Mo'min musulmonlarning o'z mo'min musulmonlar, musulmon birodarlaridagi haqlaridan yana biri shafoatchilik. Shafoatchilik ma'nosi bizda juda tor ma'noda tushuniladi. Qiyomat kuni Rasululloh shafoat qiladilar degan ma'noda. Lekin o'zi keng ma'no. Hozirgi kunda bir odamning hojatini chiqarish uchun ikkinchi bir birodari uning hojati tushgan odamni oldiga borib vositachilik qilib, bu odamni taniyman, hojati bor ekan bitirib bering, meni uchun deng deb qiladigan faoliyati ana shafoatchilik deyiladi. Ya'ni hojatmand kishilarning hojatini bitirish uchun o'rtada vositachi bo'lib, savob umidida qilinadigan harakatni shafoatchilik deyiladi. Ana mu'min musulmonlarning har birini boshqasida shafoatchilik haqqi bor ekan. Mana hojatim tushib turibdi. O'sha hojat tushgan joyda meni tanishmayapti. Hojatimni chiqarishni imkoni bo'lmayapti. Boshqa bir birodarimni u yerda tanishi bor, gapi o'tadi. Demak, u meni tanishini aytib, menga shu ishni qilishib bersa yaxshi bo'lishini tushuntirib, shafoatchilik qiladi. Bu ma'no Qur'oni Karimda ham bor. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va man yashfa shafa'atan hasanatan kana lahu nasibun minha." Kim yaxshi shafoatchilik qilsa, unga nasibasi tegadi. "Va man yashfa shafa'atan sayyi'atan kana lahu kiflun minha." Kim yomon shafoatchilik qilsa, unga uni gunohidan tegadi. Ana borib birovni ishi bitirib turgay deganda borib oraga kirib, bu odam bo'lmaydi, qo'ying deysam, noto'g'ri ekan. Yolg'ondan. Hasad yo'li bilan. Mana shuni ishi bitmay qolsin, nimaga bitar ekan deydigan ma'nodagi gap bo'lsa, bu yomon ekan. Lekin yaxshilik bilan shafoatchilik qilib, birovni ishi bitib, hojati chiqib ketishiga sababchi bo'lgan odam inshaalloh Allohning huzurida nasibasi bo'lar ekan, savobini olar ekan, ajrini olar ekan, qilgan ishini rohatini oxiratda ko'rar ekan. Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'zlari sahobalarga aytardilar: "Ishfa'u li tu'jaru." Mana oldimga odamlar kelyapti. Ana turibdi, kelyapti. Qaranglar, shu hozir bir narsasini so'raydi. Sizlar shafoatchilik qilinglar, ajr olib qolasizlar ekanlar.
Hazreti Muaviya ibn Abi Sufyan odamlarga aytar ekanlar: "Ey odamlar, menga odamlar bir narsa kelib so'rasa, qasdan orqaga suraman. Sizlar shafoatchilik qilib savob olib qolinglar" deb. Axir harakat qilsanglarchi, Rasululloh shafoatchilik qilinglar, ajr olasizlar deganlar. Qilinglar, sizlar. Men qasdan shuni qilyapman, sizlar savob olib qolinsin deb. Ya'niki rahbar odam shu shafoatchilik ishi odamlarni esidan chiqib qolmasin deb nasihat qilyaptilar. Tayyor ajr turibdi. Bir odam kelib, hozir meni oldimga kelib bir narsani so'raydi. Sizlar meni tanishimsizlar. O'shini o'zini o'ylantirib, xijolat qilib, qandoq qilib kiraman ekan, nima deyman ekan, deg'izmasdan bitta qo'lidan ushlab kelib, mana u meni tanishim ishini bitirib berdigin, men qilay, sizga ham savob deysin. Ana ulug'larni maqomlari ana shunday ekan. Haqiqatan sahobai kiromlarning ichida bu holat juda yuqori darajada bo'lgan. Hasan ibn Thabit radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Raviylar shak qilgan ekan, yo Hazrati Abu Bakr yoki Hazrati Umarga bir hojatlari tushgan ekan. Ko'proq shu Hazrati Umar aytiladi. Hojatlari tushib, bu endi Hasan ibn Thabit radhiyallohu anhu ansoriylardan. U kishi va yana bir necha kishini hojati tushib, Hasan ibn Thabit boshchiligida Hazrati Umarni huzurlariga kirib, hojatlarini aytsa yo'q bo'lmaydi dedilar. Yana borsa yana. Umuman gap qabul bo'lmadi. Shunda Hasan ibn Thabit radhiyallohu anhu sheriklari bilan muhojirlarni oldiga kelib, "Hay muhojirlar, bizni kimligimizni bilasizlar. Shu hojatimiz tushib qoldi. U odamni hech ko'ndira olmayapmiz. Sizlar shafoatchilik qilinglar axir." degan ekan, bo'pti, biz shafoatchilik qilamiz deb bir guruh muhojirlar birga borishib kirib oldilariga. Bular ansoriylar, Rasulullohga nusrat bergan zotlar, bularni hojatini chiqarsangiz yaxshi bo'ladi, mana biz shafoatchi bo'lyapmiz. Yo'q, bularni hojati bo'lmaydi. Bitta ketishaverdi, deydi Hasan ibn Sabit. Oxiri Abdulloh ibn Abbos o'zi qoldilar. Abdulloh ibn Abbos qolib, butun mahoratlarini, ilmlarini, fasohatlarini, balog'atlarini ishga solib, bizni maqtashni boshlashdi. Bular ansorlar, Allohga nusrat berganlar, Rasulullohga ruxsat berganlar, biz muhojirlarni qabul qilish olgan, bular undoq qilgan, bular bundoq qilgan, bularga yaxshilik qilmasang kimga qilasan? Oxiri aytdiki, shularni ishini bitirmasang oldingdan chiqmayman. Ana ki Hazrati Umar, bo'ldi, shafoating qabul. Bular nima desa men qilib beraman deb aytdilar, deydi. Xursand bo'lishib chiqib, nimalar ansoriylar Hasan ibn Sabit radhiyallohu anhu ni boshchiligida ketyasalar, haligi shafoati o'tmaganlar o'tirishgan ekan. Aytdilar, "Ho, shafoati o'tadiganlar ham bor ekan. Mana Abdulloh ibn Abbos gapini o'tkizdi" deb haqlariga duo qildi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu faqat bir marta shu martada emas, doim shunaqa edilar. Birovni ishi chiqib, u kishini shafoatchiligi kerak bo'lib qolsa, hamma narsani tashlab shunga yugurardilar. Bir mu'min musulmon birodariga shafoatchilik qilish, u kishini hojatini chiqarib, og'irini yengil qilish, orada vosita bo'lish, ana shu shafoatchilik qo'lidan keladigan insonni vazifasi ekani, burchi ekani, boshqa birodarlarini undagi haqqi shu ekanligini yaxshi tushunganligidan ana shu ishni qilar ekanlar. Mo'min musulmonlarning bir-birlaridagi haqlaridan yana biri, har bir mo'min musulmon o'zining din qardoshini, moli, joni, obro'sini himoya qilish majburiyatidadir. Bir mo'minni joniga suiqasd bo'lyapti. Qandaydir zarar yetish xavfi bor. Qorgan bilgan mo'minlar o'shini himoya qilish paydan bo'lishlari kerak. Qanday himoya vositasi, uslubi kerak bo'lsa, chorasi kerak bo'lsa, qo'llashlari kerak. Bir mo'min musulmonni moliga suiqasd bo'lyapti. Moli borasida zulm bo'lyapti unga. Ana o'sha zulmni qaytarish, uni yonini olish, molini qutqarib qolish uchun
boshqa mo'min musulmonlar harakat qilmoqliklari ularning mas'uliyati, majburiyati hisoblanadi. Shuningdek, bir mo'min musulmonning obro'si to'kilyapti. Uni hurmati oyoq osti qilinyapti. Uni ham mudofaa qilish, obro'sini to'kmaslik, hurmatini oyoq osti bo'lmasligi uchun hatto harakat qilish mo'min musulmonlarni o'sha yerda turganlarini demak vazifasi bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, kim bir mo'min musulmonning obro'yi to'kilayotgan, hurmati oyoq osti qilinayotganini ko'rib turib, o'sha ishni qilayotgan munofiqdan o'zini birodarini himoya qilsa, Alloh taolo unga bir farishtani vakil qilib qo'yadi. O'sha farishta qiyomat kunida uning go'shtini do'zaxning o'tidan himoya qiladi. Ana mana shunday savoblar umidida siz bilan biz mo'min musulmon bandalar Muhammad alayhisalotu vasallamning ummatlariga mansub ummatlar har bir birodarimizni obro'sini, jonini, molini himoya qilishda faol bo'lishimiz, qo'limizdan kelgan hatto harakatimizni qilishimiz burchimiz hisoblanar ekan, birodarlarimizni bizning zimmamizdagi haqlaridan hisoblanar ekan. Yana shunga o'xshash mo'min musulmonlarni bir-birlaridagi haqlaridan bittasi bir yomon odam uchrab qolib yomonlik qilishni boshlasa sabr qilish. U bilan janjallashib, urush qilib, orada jamiyatda bir paronjib-sonchimon urushdi degan gaplar tarqamasa, u o'zi yomon. Nasihatni ham qabul qilmaydi, boshqani ham qilmaydi, yomonlik qiladi. Demak, yomonni sabr qilib, yaxshilik bilan qaytaramiz. Idfa billati hiya ahsan as-sayyi'a. Yomonni yaxshi bo'lgan narsa bilan qaytar. Va yadrauna bil hasanati as-sayyi'ata deydi Qur'onda. Mu'minlarning sifati shuki, yomonlikni yaxshilik bilan qaytaradilar. Rasul akram alayhissalotu vasallamning huzurlariga bir odam kirish uchun izn so'radi. U zot izn beringlar, bu qanday ham yomon odam dedilar. Bu qabilasini qanday ham yomon odami dedilar. Oldilariga kirdi, yumshoq gapirdilar. Muomalani go'zal qildilar. Gapni tugatib chiqarib yubordilar. Oysha onamiz hayron qoldilar. Allohning rasuli bu odamni izn so'raganda aytgan gapingizni aytdingiz, oldingizga kirsa shirin gapirdingiz degan edilar. Ya Aisha, odamlarning yomoni boshqalar uning yomonligidan qutulish uchun yaxshi gapiradigan odamdir dedilar. Ana yomon odam biladilar, aytib ham qo'ydilar, boshqalarga eshittirib ham qo'ydilar, lekin kirganda yaxshi gapirdi. U yomon bilan teng bo'ladi, gap ko'payadi. Bu odamni ham o'ziga ozor yetadi, boshqa bo'ladi, har xil holatlar bo'ladi. Ana mana shu maqomlarni ham biz yaxshi bilishimiz, bu ham mo'min musulmonlarni bizning zimmamizdagi haqqimiz ekanligini anglab yetishimiz, juda yaxshi bir saviyada ish tutishimiz kerak bo'ladi. Mo'min musulmonlarni o'z din qardoshlaridagi haqlaridan yana biri nasihat haqqi. Imkoni boricha, keragicha o'rnida so'ramasa ham nasihat qilish. Avvalgisi so'rasa deydi. Endi so'ramasa ham nasihat qiladi. Bu ana mo'min musulmonlarni bir-birlaridagi haqlaridan, musulmonning musulmondagi haqqidan hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam ad-dinu nasiha dedilar. Din nasihatdir. Sahobalar liman ya Rasululloh dedilar. Allohning rasuli kimga nasihat? Lillahi va li kitobihi va li rasulihi va li a'immatil mu'minin va ammatihim dedilar Rasululloh. Nasihat so'zi lug'atda xolis, pokiza ma'nolarini bildiradi.
urfda esa istilohda pokizalik bilan, ixlos bilan boshqa bir kishiga to'g'ri yo'lni ko'rsatishni nasihat deyiladi. Ana mu'min musulmonlar bir-birlarida nasihat haqqi bor ekan. Alloh uchun nasihat qilish qanday bo'ladi? Alloh uchun nasihat qilish Allohga iymon keltirish, Allohga ibodat qilish, Allohning kitobini o'zining dasturi deb bilish, Allohning payg'ambarini, payg'ambari haq deb bilish, Allohda yurish, aytganini qilib, qaytarganidan qaytish. Allohning kitobiga qilingan nasihatchi, Allohning kitobi bo'lmoq Qur'oni Karimni o'rganish, uni ga amal qilish, uni ulug'lash, uni ko'rsatmalarida yurish kabi narsalar Qur'on bo'yicha nasihat hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nasihat bo'lsa, u kishini payg'ambari barhaq deb bilish, sunnatlari, siyratlaridan o'rnak u amalga demak yurish va hokazo o'zimiz bilgan narsalar. Musulmonlarning rahbarlariga ham ularga itoatda bo'lish, ularni hurmat qilish, ularni demak e'zozlash ma'nosidagi nasihatlar. Umumiy omma musulmonlarga esa hammasi taqvoda, Allohga ibodatda yurish, halol bo'lish, pok bo'lish va shunga o'xshagan umumiy hammamiz bir-birimizga qiladigan nasihatlar. Bularni qilib yurish orqali mu'min musulmonlarning jamiyati bir-birini yaxshilikka chaqiradi, yomonlikdan qaytaradi, foydali ishlarni ko'paytiradi, zararlilarini yo'qotadilar. Mu'min musulmonlarni yana bir-birlaridagi haqlaridan biri g'ofillardan chetda bo'lib beva bechora yetim yesirlarga yaxshilik qilish. Bevalar bor, bechoralar bor, miskinlar bor, yetimlar bor, bevalar bor, ana o'shalarga yaxshilik qilish ham mu'min musulmonlarni bir-biridagi haqqi. Imkoni borlar yetimlarni olib tarbiya qilsin. Rasul akram alayhisalatu vasallam aytdilarki, ana va kafil yatimi hakaza fil jannati. Man bilan yetimni o'zining kafolatiga olgan kishi jannatda mana bundoq turamiz dedilar. Xayr boy buyutul muslimina yatimun fihi baytun fihi yatimun yumsahu ra'suhu. Musulmonlarning uyi ichidagi eng yaxshi uy unda yetim bo'lib boshi silanib tursa o'sha uydir dedilar. As-sa'i alal armalati wal miskini kaqa'imil layli wa sa'imin nahari. Bevalar miskinlarni hojatini chiqaraman deb sa'yi ko'shish qilib yurgan odam kunduzlari roza tutib, nafl roza tutib, kechalari qiyomil layl qilib o'tgan odamlarni martabasiga yetadi. Bular hammasi savob. Bular hammasi musulmonlarni bir-biriga yaqinlashtiradigan, bir-biriga ehtiromini o'stiradigan, jamiyatni mustahkamlaydigan, oradagi haqd, hasad, ko'rolmasliklarni yo'qotadigan buyuk maqomlar hisoblanadi. Mana bu narsalarni biz siz bilan biz yaxshilab o'rganishimiz, ularga amal qilishimiz, o'zlarimizni din qardoshlaridagi bizni zimmamizdagi haqlarini ixlos bilan, savob umidida ado etishimiz lozim bo'ladi. Ana shunda demak yaxshilik, xayr baraka, tinchlik, omonlik, do'stlik, mehr, muhabbat hammasi keng tarqaladi va bundan barcha bahramand bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni, o'zimizni zimmamizdagi mu'min musulmon birodarlarimizning haqlarini sharaf bilan ado etish baxtiga muyassar qilgan bo'lsin. Va bu amallarni ixlos bilan savob umidida bajarib, bu dunyoyu oxiratni baxtiga, saodatiga sabab bo'lishini Alloh taoloni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Ota-onalarning farzanddagi haqlari to'g'risidagi ma'lumotlarni jamlab, tartibga solib, o'rganib chiqiladigan bo'lsa, ota-onalarning farzandlardagi haqlari 3 qismga bo'linadi.